Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan doktor Jonzoqov. Bugungi mavzuyimiz bu burun suyagini qiyshiqligini to'g'rilash haqida gapirib o'tmoqchi edim. Aynan demak burun suyagi qiyshiqligi nima uchun yuzaga keladi, uni qanday qilib davolash mumkin va hokazo shu haqida aytib o'tmoqchiman. Demak, burun suyagini qiyshiqligini men hattoki 3 oylik bolada ham ko'rganman. 3 oylik bo'ladi. Bu degani u hech qayerga yiqilmaydi, ishlasa bo'lmaydi. Ya'ni bu degani tug'ma qiyshiqlik. O'sha tug'ilgan payti shunaqa qilib tug'ilgan bo'ladi. Ya'ni o'sha demak yuqori jag' o'siqlari, grebenlar o'sha qiyshiqlik yuzaga kelganligi hisobli, yuzaga kelganligi hisobidan demak burunda to'siq qiyshigan va bu bolalarda ko'pincha quloq bilan muammo yuzaga keladi, ko'pincha. Ya'ni o'sha bolani endi o'zimni tajribamdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, bolani quloq oqadigan har bitta bolada yoki burun to'sig'ida qiyshiqligi bor, yoki burunda go'shti bor, yoki kuchli allergiyasi bor. Mana shu uchalasidan bittasi, ya'ni burun orqali nafas olishni yomonlashuvi bu quloqda oqishiga sababchi bo'ladi. Endi burun to'sig'ini qiyshiqligi, ya'ni mana bu to'siq bor o'rtada, mana devor turibdi. Ana bu yerga e'tibor bersangiz, ana shu yerda devor bor. Ana o'sha haqida gaplashyapmiz. Burunning o'zi haqida emas. Biz hozir ichkarisi haqida gaplashyapmiz. Bu demak to'siq mana shunday qilib turibdi. Demak, aynan mana shu to'siqni biz 18 yoshdan keyin davolaymiz. Biz demak 18 yoshgacha, nima uchun 18 yoshdan keyin? Sababi 18 yoshgacha bolani o'sha o'sishi bor. Uni demak o'sha agarda suyagini teginsangiz albatta cho'kib qolishi mumkin. Mana shunaqangi holatlar ehtimoli bor. Ya'ni tashqi burun deformatsiyasi yuzaga kelishi mumkin va bunaqa holat juda ham ko'p ko'rganmiz o'zimiz. O'sha uchun ham shundan kelib chiqib, hozircha o'sha yosh ekanligimizni ham hisobga olib, buni 18 yoshdan keyin demak to'g'rilaymiz bolalarda. Ungacha aytib turamiz, demak mana bu ishlar qilinglar, bu ishlar qilinglar, bu ishlar qilinglar, lekin to'g'rilanish kerak. Endi burun to'sig'ini to'g'rilamasa nima bo'ladi? Nima bilan tugaydi? Bu o'sha 50 yoshga kirgandan keyin yoki 45 yoshlardan keyin asosan boshlanadi. Muammo o'sha yurakka, birinchi navbatda yurak og'riydi, bosh og'riydi. Undan tashqari o'sha ves oladi. Ko'pchilik erkaklarda yoki ayollarda ham kuzatamiz, ves oladi. Ves olgandan keyin u dahshatlar xurrak o'tadi. Shunchalar xurrak o'tadi, traktorga o'xshab xurrak o'tadi. Bu esa albatta uyqu paytida apnoya, ya'ni nafasni qisib qolishi, nafas to'xtab qolishi bilan kechadi. Bu albatta yo'qmi? Albatta emas. Nima uchun? Chunki sizning nafasingiz deylik 8 soat uyqu mobaynida 1 daqiqaga, 2 daqiqaga umumiy hisobda to'xtab qolyapti degani. Va bu albatta yurakka nagruzka. Sababi yurak 2 barobar ko'p ishlaydi o'sha payt kislorod bilan ta'minlanishi uchun. Bundan tashqari qon bosimini ko'tarish mumkin. Undan tashqari ko'p kasal bo'lasiz. Tomog'ingiz hadeganda og'riydi. Gaymaritlar sizni tark etmaydi umuman. Chunki anatomiya nuqtai nazaridan agar aytadigan bo'lsak, o'sha gaymaritni asosiy kelib chiqishining sababi ham aynan burun to'sig'ining qiyshiqligi. Mana shunaqangi yomon odatlar, bundan yomon kasalliklar, bundan tashqari juda ham ko'p kasalliklar bilan demak kechadi. Demak, burun to'sig'ini qiyshiqligini faqat bitta usulda to'g'rilash mumkin. Bu ham bo'lsa operatsiya. Operatsiya 2 xil bo'ladi. Demak, operatsiyaning kechishi bir xil, lekin unga o'sha bemorni biz umumiy narkozda yoki narkozsiz olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni narkozsiz degani burunni o'zini mahalliy og'riqsizlantiramiz. Burunni o'ziga demak kerakli o'sha og'riq qoldiruvchilar yuboriladi va undan keyin o'sha yerda ishlanadi. Operatsiyaning davomiyligi 40 minutdan 1 soatgacha davom etishi mumkin. U albatta burunni ichidagi qiyshiqligiga qaraladi. Va buni narxi 3.300 dan boshlanadi. Operatsiya narxi demak 3,5 million so'mdan boshlanadi operatsiya narxi. Narkozsiz agar qiladigan bo'lsak. Endi narkoz bilan qiladigan bo'lsak, narxi qanaqa bo'ladi? Demak, narkozda xuddi shu narsa davom etadi. 40 minutdan 1 soatgacha operatsiya bo'lishi mumkin. Narkozda agar bo'lsa, demak, pafol bilan, o'sha gazli narkoz bilan beramiz. Narkozni maksimalni kam invazivni ertaga kelajakda yomon ta'sir qilmasligi uchun xotiraga, o'sha boshqa a'zolarga Buni demak narxi o'shanga yana demak 1 million 200 ming so'm qo'shiladi. Ya'ni 4 million 700 mingdan boshlanadi.
4,7 mingdan boshlanadi. Bu yog'i uzog'i bilan shu 6 milliongacha borishi mumkin. Operatsiyaning o'zi. Bunga nima kiradi? Operatsiyaga ketadigan rasxodlar, narkozni puli, undan tashqari u yerda biz bilan birgalikda yana 6 kishi ishlaydi va aynan o'shalar haqqisi bor va albatta bu yerda klinika haqqi ham bor. Mana shular hammasi birlashib, demak, hammasining narxi 6 million, to есть 4,7 dan 6 milliongacha variatsiya qilish mumkin. Undan tashqari siz umumiy analiz topshirasiz, polni analiz topshirasiz, hamma check-up analizlari. Undan tashqari, demak, o'sha kompyuter tomografiyasi kerak bo'ladi bizga. Nima uchun? Chunki burun orqali yaxshi nafas olmayotgan, burun orqali muammosi bor bo'lgan odamlarni где-то 80% da 90% da aynan mana shu pazuxalarda kista bo'ladi. Ya'ni gaymerda kista bo'lishi mumkin va buni ham albatta operatsiya qilib va bitta narkoz ichida ikkita muammoni hal qilib yuborishimiz mumkin bo'ladi va o'sha ham mana shu narxda ichida bo'ladi. Gaymer pazuxadagi ichidagi kistani olib berish ham shu narxda ichida bo'ladi. Demak, siz bemalol mana shunaqa muammoyingiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz yaxshi xirurg topa olmayotgan bo'lsangiz, o'sha maksimalni ishonchli xirurg topa olmayotgan bo'lsangiz, marhamat, bizga murojaat qiling. Aynan lor xirurgmiz biz. Biz burundagi to'siqni, demak, to'g'irlaymiz. Demak, oyiga 20 tadan 30 tagacha bunaqa operatsiyalar bajaramiz va bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Telefon raqamlarimiz 97 023 15 45. Biz sizga bunda 100% yordam beramiz. Siz natija bilan ketasiz inshaalloh. Agar siz chet el fuqarosi bo'lsangiz, Qirg'iziston, Tojikistondan ko'p kelishadi bizga. Dr. Jonzokov deb yozsangiz, Instagramdan bemalol chiqadi. Bundan tashqari, mana shu video ostida to'g'ridan-to'g'ri men bilan bog'lanish bo'lgan, demak, Telegram silkasi bor. Bizning manzilimiz Samarqand viloyatining Samarqand shahrida, markazida, Samarqand shahrining markazida o'z ish faoliyatimizni hozircha olib boryapmiz. Demak, bemalol telefon qilib, albatta bemorlar juda ham ko'p bo'lganligi uchun sizga iltimos, oldindan kelaman deb telefon qilib aytib qo'ying. Telefon qilib aytsangiz, biz sizni demak yozib qo'yamiz, o'sha qizlarimiz yozib qo'yishadi va biz va sizlar bemalol o'sha kelishlaringiz, biz oldimizga kelishingiz mumkin bo'ladi va biz sizga bunda albatta yordam beramiz. Azizlar, agar sizda yuqori ta'kidlab o'tganimdek burun to'sig'i bilan bog'liq muammo bo'layotgan bo'lsa, burundan yaxshi nafas olmasangiz, boshingiz ko'p og'riyotgan bo'lsa, yurakda og'riqlar yuzaga kelayotgan bo'lsa, kechqurun xurrak o'tayotgan bo'lsangiz, ertalab holsiz bo'lib turayotgan bo'lsangiz, albatta bu demak burunda muammo bor degani va bemalol bizga murojaat qilib, biz bilan bog'lanib, demak, biz orqali albatta shifo topib ketishingiz mumkin bo'ladi. Biz sizga bunda aniq yordam beramiz. Sizning sog'lig'ingiz siz uchun muhim ekanligini yodingizdan chiqarmang.